Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili oddiy dam murakkabgacha kanalining a'zolari. Ingliz tilini o'rganishda davom etamiz. Avvalgi 12-dars sam olmoq haqida o'rganib bo'lgan bo'lsangiz, bugun 13-darsimiz davomida yangi olmoq haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Avvalgi darsni yaxshilab o'zlashtirib chiqishingizni maslahat beraman, negaki sam olmoq bilan yangi olmoq bir-biriga o'xshash jihatlari mavjud. Sam olmoq ko'plik ot va sanal metgan otlar bilan ishlatiladi deb avvalgi darsda o'tgan edik. Ya'ni ham sam kabi sanal metgan ot va ko'plik otlar bilan birga keladi. Tarjimada ham farqlanmaydi. Ya'ni sanal metgan otlar bilan kelsa biroz, bir qanchalik tarjima qilinadi. Any rice, biroz guruch, any water, biroz suv, any oil, biroz yog'. Ko'plik otlar bilan kelganda esa bir nechta, bir qanchalik tarjima qilishimiz mumkin. Masalan, any books, bir nechta kitob. Any tulips, bir nechta lola, any pencils, bir qancha qalam tarzi tarjima qilamiz. Any olmoshi samdan farqli o'laroq inkor va so'roq gaplarda ishlatiladi. Sam esa faqat darakabda ishlatilar edi. Ya'ni I have not any books. Menda bir qancha kitob yo'q. Ushbu holatda gap inkor shaklda bo'lganligi sababli va otimiz ko'prikda kelganligi uchun uni oldiga artikl qo'ya olmaymiz. Ushbu holatda biz anydan foydalanamiz. Ikkinchi gapga qaraymiz. There's not any water at home. Uyda bir qancha uyda biroz bo'lsa ham suv yo'q. Uchinchi gapda esa so'roq shaklida kelmoqda. Is there any bread to eat? Yegani biroz bo'lsa ham non yo'q tarzida. Any hech qachon darak gapda ishlatilmaydi. Asosan any o'rniga darak gapda sam ishlatganimiz ma'qul. I have got some books. Menda bir nechta kitoblar bor. Buni I have got any books. Menda bir nechta kitob bor tarzida any-ni darak gapda ishlatgan holda berish xato hisoblanadi. Agar samli berilgan gapni inkor gapga aylantiring degan shart tushib qolsa yoki samli gapni inkor gapga aylantirish kerak bo'lib qolganda, samli o'rniga any ishlatgan ma'qul. There is some water in the cup. Finjonda biroz suv bor. There's not any water in the cup. Finjonda biroz bo'lsa ham suv yo'q tarzda yuqoridagi gapni inkor gapga aylantirganimizda samni o'rniga any olmoqni ishlatamiz. Bundan tashqari sam bilan ba'zi bir so'zlar kelib gumon olmoqlarni ham yasaydi degan edik. Bu ushbu holat anyda ham mavjud bo'lib, unda bo'lishsizlik olmoqni yasaladi. Anyone, anybody, hech kim, anything, hech narsa, anywhere, hech qayer. Ya'ni gapni inkorlashtirib keladi. Va ushbu olmoshlar ham faqat inkor gapda ishlatiladi. Masalan, there's not anyone in the room. Xonada hech kim yo'q. There's not anything in my shop. Shuromda hech narsa yo'q tarzda. Bularga nisbatan birlik fe'l ishlatiladi doim. Ya'ni anyone, anything bo'lganligi sababli there is qurilmasida is ishlatilmoqda birlik fe'l sifatida. Lekin anyone va anybodyga nisbatan ko'plik olmosh they ishlatiladi. Hech kim deganda yana shaxsi noma'lumligini bilmaymiz, shaxsi aniqligini bilmaymiz. Shu sababli he ham, she ham ishlatilmaydi, birato'la they olmoqchi ishlatiladi. Ya'ni there's not anyone in the room. Xonada hech kim yo'q. They are not in the room. Xonada ular yo'q tarzida berishimiz ham mumkin. Ya'ni anyone'ga nisbatan olmoqchi ishlatganimizda ko'plik olmoqchi ishlatilamiz. Lekin gap tarkibida kelganda unga nisbatan birlik fe'l ishlatamiz. Lekin anything va anywhere'ga nisbatan birlik olmoq ishlatiladi. Masalan, there's not anything in my shop. Shurvamda hech narsa yo'q. It is not in my shop. U shurvamda yo'q tarzda berishimiz mumkin. Ya'ni anythingga nisbatan doim birlik fe'l va birlik olmoq ishlatamiz. Bundan tashqari, any-ni darak gapda ham ishlatishimiz mumkin. Ushbu holatda any birlik otlar bilan keladi va tarjimasi istalgan bir deb tarjima qilinadi. Masalan, I have got 50 books. Menda 50 ta kitob bor. Take any book. Istaganingni olishing mumkin. Ushbu holatda any-ni darak gapda kelishi va birlik otlar bilan kelishi faqat buyruq gaplarda ishlaydi. Ya'ni istaganingni ol, istaganingni sotib olishing mumkin tarzdagi gaplarda bo'lishi mumkin va bunda ko'p narsani orasidan xohlaganini kishi inson tanlab olishi kerak bo'lganda any bilan birlik ot ishlatamiz. Shunday qilib bugungi darsimiz grammatikasi o'z nihoyasiga yetdi. Talaffuz darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi darsimiz davomida
Cho'ziq i tovushi haqida o'rganamiz. O'zbek tilidagi iymon, islom so'zlari bu tovushga misol bo'ladi. Quyidagi harflar birikmasida cho'ziq i tarzida o'qilish kerak. Ya'ni buni transkripsiya bo'lmagan taqdirda ham so'zni o'zini ko'rgan holatda cho'ziq i tarzida talaffuz qilishimiz kerak degan ma'noni tushunish mumkin. Ya'ni double i, c, n, e, g, e, a, it, sit, team, i, e, field, peace, e, this, matter, secret, evening, i, kilo, magazine, police, letter, e, o, people, so'zlari bunga misol. Yanada yaxshiroq o'rganishni istagingiz bo'lsa, quyidagi audiolarni tinglang. Ya'ni haqiqiy ingliz audios, ingliz talaffuz qilgan so'zlarni birgalikda eshitamiz. Marhamat. Talaffuz darslarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi tarjima shunoslikni oshirishga mo'ljallangan darslarga qaytamiz. Avvalgi darsimiz 7-chi dars bo'lgan bo'lsa, bugun 8-chi darsni birgalikda yangi so'zlari va berilgan matnlarni o'rganib chiqamiz. Demak, avvalgidek so'zlarni har doimgidek o'zim o'qib, talaffuz qilib beraman. Girl, qiz, mother, ona, sister, opa, yoki singil. My, mening, his, uning, o'g'il bolalarga nisbatan. Obey, itoat qilmoq. Brother, aka, yoki uka. Son, o'g'il. Father, dada. Mahmud's pencil, Mahmudning qalami. Your, sening. Like, yoqtirmoq. Watch, qo'l soat. Berilgan inglizcha matnni o'zbek tiliga tarjima qiling. This is Farid's pencil. This is Mahmud's ruler. This is your pencil. This is my pencil. Take your cup. Drink your tea. This is Sartor's horse and this is his ox. Where's my bag? Bring my notebook. The pupil is learning his lesson. Farid is memorizing his lesson. He obeys his mother. Where's your phone? Where's your pencil case? The brother likes her sister. My horse is running. Mother, where's my book? Take this book, brother. Your son is sleeping in the bed. This is my father. My father is writing. I'm coming into my class. I obey my teacher. You obey your teacher? Drink your coffee. The cow is drinking water. The fowl is going out of the yard. Berilgan o'zbekcha matnni inglizchaga tarjima qiling. Uyga vazifalarni bajarib bo'lib, menga quyidagi Telegram manzilalariga yuborsangiz, o'zim tekshirib beraman. E'tiboringiz uchun.